Voy, men tezroq zonani ochishim kerak. Aha, zona ochildi. Bu birinchi kun va men speedrun qilyapman. Давай. Bu yerda joy bor ekan. Let's go. Nima qilish kerak? Aha, buni tiriltiramiz. Yaxshi bo'ldi. Aha, yaxshi. What the? Nima deysan sen? Aha, nima? Qani? Yordam beraymi? Okey, mana yaxshi bo'ldi endi. Let's go, sen bilan dunyolarni zabt etamiz. Let's go. Olg'a, bolalar. Bu birinchi kundan boshlandi. Cho'ldamiz. Endi uxlashga joy qilish kerak, bro. Tushundingmi? Bu yerda uxlaymiz. Nima? Yo, nima qilyapsan? Ko'zlarimga ishongim kelmayapti. Bu qishloqmi? Aha, galim, aytganimizni qilasan. Bo'lmasam o'lasan. Aytganimizni qilasan? Uning o'zi mening aytganimni qilmadi. Житель lar, aytganimni qilasizlarmi? Aytganimni qilmaysanmi? Unda o'lasan. Aytganimni qilinglar. Shaxtaga boramiz va biza konni tekshiramiz. Tushib ketdi. Mayli, buni xohlamagandim. Qo'rqma, bro, senga hech nima qilmaydi. Aha. Bu yer juda ham chiroyli ekan. Ichida kerakli narsa bormi? Qani, ochib ko'rchi. Keraklimi? Menga aytasan, keraklimi? Keraklimi aniq? Keraksizmi? Qani, o'zim ochib ko'raychi. Yo, ichida hech nima yo'q-ku. Mayli unda. Let's go. Sen zombilar tekshir. Biz bu yoqda o'tirib turamiz. Bolalar, ehtiyot bo'linglar. Bu yerda факел lar qo'yib ketdim. Spiderlar o'ldir. Yo'q, qo'lingda yog'ochli qilich-ku. O'lishiga ishongandim. Qo'rqmanglar, bolalar, sizlar tirik qolasizlar. I, aytgancha, bola, eslangdan, boya zombini yoniga kirib ketgan bola tirikmikan? Qani? O'lishiga ishongandim. Qochamiz, bolalar, let's go, qochamiz. Zombilar bizga tashlanishi mumkin. Bu yerda qandaydir parkur joy. Давай, parkurdan kim o'ta olmaydi? Yaxshi, olmazlar qo'laymiz. Let's go, buni ichlam endi. Bor, almazni olib chiq. O'ldiraman bo'lsa, almazni olib chiq. Bor. Almazni olib chiq dedim. Aha, menda olmosni kiyim va olmos juda ham ko'p. Endi daraxtlarni full qilamiz. Let's go, ustidan qilamiz. Bu mening uyim bo'ladi. Buni hattoki tomi ham yo'q ekan. Yo, what's up? Nima qilyapti u? O'zi ham bilmaydi nima qilayotganini. Bolalar, nima qilyapsizlar? Meni xonam juda ham chiroyli bo'ldi. Endi biza asga ketamiz. Nima qilyapsan? Yo'q, qurilmadingmi? Endi biza jahannam dunyosiga bora olmaymiz. Yaxshi, endi qurdim. Zo'r bo'ldi. Let's go, kiringlar, kiringlar. Men ham orqadan kirdim. Biza qayerda teleport bo'ldi? Endi biza bu yerdan blaze rodlarni olib ketishimiz kerak bo'ladi. Biz oldin qal'ani topishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda parkur kim o'tadi? Sen o'tasan, bro. Do'sting o'tadimi? Do'sting o'tishni biladimi? Qani, let's go. Yo'q, o'lishiga ishongandim. Давай, endi senlar o'tasanlar. O'lib ketmanglar. Aytib qo'yay, pigmenlarga umuman tegmanglar. Pigmenga tegma, bro. Yo, og'ayni chalish. Senmiding? Senga ishonmayman. What the hell? Mayli unda. Biz qal'ani topdik. Qal'ani ustiga chiqamiz. Житель lar, bu yerda wizardlar. Hozir men ular bilan gaplashaman. Endi ular sizga tegisha olmaydi. Давай, yuringlar. Yo'q, javob bera olmasdim. Mayli. Endi biz blaze rodlar olamiz. TNT qo'yib kelinglar. Bro, sen yo'qosan TNTni. Давай, let's go. TNTni yoqmading-u. Qochib ketdi. Mayli. TNTni o'zim yoqishimga to'g'ri keladi. Portlaydi. Obunachilar, blaze rodlar ko'pligini qaranglar. Wizardlar kelishyapti. Qochamiz. Ha, давай. Yo'q. Kim edi bu? Gaz. Sen o'lasan. Давай. Yo, keldik. Mening haykalim hali ham turibdi. Juda ham chiroyli haykalim borda. Yo'q. Kim qildi buni? Ha, mayli, житель lar hazillashgandir. Uyim? Uyim turibdi-ku. Yo'q. Uyimni ham portlatishdi. Endi bunisi juda ortiqcha. Endi men житель larni o'ldiraman. Aha, mayli. Qayerdaman o'zi? Житель lar meni haydab yuborishdi. Bitta mana ahmoq bilan qoldim. Mayli. Hoy, quroling yo'qmi senda? Nima? Bu qurolni qayerdan olding? Senda ko'rinmaslik damlamasi yo'qmi? Bormi? What the hell? Sen bu damlamani qayerdan olding? Ishongim kelmaydi. Mayli, ichib ko'raychi. Rostdan ham ko'rinmas bo'ldim. Давай, qurolni yoniga boramiz va qurolni o'ldiramiz. Bozo deb yozib qo'yibdi. Mayli, Bozo, давай. Aha, ehtiyot bo'lib kiramiz. Yo, Bozo, nima qilding? Mayli, e'tibor bermayman. Let's go. Qurolni o'ldiramiz. Qurol, seni o'ldiraman va qurol buraman. Yaxshi, endi men hukmdorman, Bozo. Endi men hukmdorman, do'stim. Seni o'ng qo'l qilaman. Endi yaxshi bo'ldi. Bozo, endi sen o'ng qo'limsan. Nima? Bu gap senga yoqmadimi? Yo'q, yo'q, kutmagandim. Aynan Bozodan. Bolalar, bu kontentlar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Afsuski, kanalimizda 93% odam obunasi ko'rar ekan. Buni kamaytiramiz va давай kanalga obuna bo'lamiz. Kanalga obuna bo'lish bepul-ku. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar.